yer uchastkalarini ajratishning barcha uchun teng, shaffof va bozor tamoyillariga asoslangan tartibini joriy etish, yerga oid mulkiy va huquqiy munosabatlarda barqarorlikni ta'minlash, yerlarni muhofaza qilish, yer egalarining mulkiy huquqlarini kafolatlashni mustahkamlash, yerning iqtisodiy qiymatini belgilash orqali uni fuqarolik huquqiy munosabatlar obyekti sifatida erkin muomalaga kiritish maqsadida yurtboshimizning joriy yil 8-iyundagi yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 6243 sonli farmoni yuzasidan Kadastr agentligining Buxoro viloyat boshqarmasi tomonidan seminar trening tashkil etildi. Unda boshqarmaning tuman shahar bo'limlari rahbarlari va soha mutaxassislari ishtirok etishdi. Seminarda farmonga muvofiq 2021 yil 1 avgustdan boshlab yer uchastkalari xususiy sektorga mulk va ijara huquqi asosida davlat organlari, muassasalari, korxonalari davlat tashkilotlariga doimiy foydalanish huquqi asosida ajratilishi, meros qilib qoldirilgan umrbod egalik, doimiy egalik, vaqtincha foydalanish huquqi bilan yer ajratish tartibi bekor qilinadi. Bunda ilgari ajratilgan yer uchastkalariga bo'lgan bunday huquqlar ularning egalarida amaldagi tartibda saqlanib qolinishi xususida aytib o'tildi. Kadastr agentligining Buxoro viloyat boshqarmasida bugun tashkil etilgan seminarda Yer berish tartibi tubdan o'zgarganligi, prezidentimizning 2021 yil 8-iyundagi 6243 sonli farmonlarida yer berish tartibi shaffof mexanizmi tubdan o'zgarganligi bo'yicha o'tib o'tgan seminarimizda mutaxassislarimiz va bir qator shu soha vakillarimizda yer berish tartibi qanday o'zgarganligi bo'yicha anchagina fikr muhozaraga erishdik. Bunda o'sha 6 oldingi tartib bo'yicha 6 yer berish tartibi bo'lar edi. Shu 6 yer berish tartibi 3 o'zgarganligi oldin o'sha meros qilib qoldiriladigan, umrbod beriladigan degan so'zlar ijara huquqi asosida beriladigan so'zlarga almashtirilganligi va ushbu masala bo'yicha prezidentning farmoni bilan qat'iyan belgilab qo'yilganligi bu dastur amal bo'lib qoldi. Hozirda o'sha kadastr agentligi tuman bo'limlari tomonidan oldingi o'zboshimchalik egallangan holatlar bo'yicha qilinadigan ishlarda vakolatimiz faqat o'zboshimchalik holatlarni egallangan holatlarni aniqlardik-da, shu aniqlangan holatlar bo'yicha tuman hokimi tuman prokuraturasiga taqdimnomalar kiritib, vakolatimiz shu darajaga kelib qolardi. Hozir bu prezidentning bu farmonida esa bu vakolatimiz bir qator kengaydi. Bu ya'ni nima degani? Bu farmonda yozib qo'yibdiki, o'zboshimchalik egallangan holatlarni o'sha kadastr agentligi mas'ul va chora ko'rishga bevosita sudlarga to'g'ridan to'g'ri arizalar kiritishga murojaat qilish haqlidir, ya'ni o'sha haq huquqi berildi. Bu esa o'sha o'z vaqtida aniqlangan noqonuniy holatlarni bartaraf qilishga juda katta samarali chora ko'rish degan demakdir. Bu juda ham farmonni o'sha biz uchun eng dolzarb bo'ladigani ham o'sha sudlarga beriladigan da'vo arizalarimizni o'sha o'z vaqtida taqdim qilib, o'z vaqtida bu holatlarni ildizni oltishga yo'l qo'ymasak, bu degani o'sha davlatimiz tomonidan yer o'sha o'zboshimchalik egallangan yerlarni saqlab qolishga juda katta bir samarali ishni olib borgan bo'larmiz va qishloq xo'jaligi yerlari bo'yicha va umuman boshqa yerlar toifasida ham yerlarimizning asrab-avaylashga juda katta bir zamin yaratgan bo'lamiz. Ta'kidlash joiz, ushbu farmon bilan yer munosabatlari tenglik va shaffoflikni ta'minlashga erishish, yerga egalik qilish maqsadida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan korrupsion holatlarni bartaraf etish, inson omilini kamaytirish, shuningdek, fuqarolarimizning ortiqcha ovoragarchiliklariga chek qo'yilishi bilan ahamiyatlidir.